Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Aziz, hurmatli kitobsevar, she'rsevar do'stlarim, birodarlarim, sizlarga o'qiydigan she'rimiz "Charchamasman". Itoatli janonlarning umr yo'ldoshiga izhori. Charchasam-da tun kun ko'p ishdan, charchamasman sizni ko'rishdan. Charchasam-da o'ynab kulishdan, charchamasman sizni ko'rishdan. Siz charchog'im oluvchi shifo, charchamasman sizni ko'rishdan. Siz orzuyim mehribon vafo, charchamasman sizni ko'rishdan. Azoblardan jonim og'risa, talpinaman sizga, azizim. Siz shirinsiz eng shirin tushdan, charchamasman sizni ko'rishdan. Eng chiroyli hayolimda siz, inshaalloh siz yonimdasiz. Yaralgansiz naq aqlu hushdan, charchamasman sizni ko'rishdan. Kimdir sizni yomon deb qo'ysa, oriyatsiz yuragim o'ysa, beri bo'lib janjal urushdan, charchamasman sizni ko'rishdan. Alloh saqla yomon ko'rishdan, baxti yo'q yorni omon ko'rishdan. Bir bo'laylik chin dunyoda ham, charchamasman sizni ko'rishdan. Onam aytgan erga aziz bo'l, qo'sha qari to'lin oydek to'l. Duolarda buyuk hikmat bor, charchamasman sizni ko'rishdan. La ilaha illalloh, Muhammad Rasululloh. Duolarda buyuk hikmat bor, charchamasman sizni ko'rishdan.